Xandon polvon boshqa marramizga tashlab keldi, omon bo'lsin. Xandon polvon boshqa marramizga. Bir sarga, bir gilamga Xandon polvon ot. Qo'qon Uchko'prik, aziz do'stlar, Beshkapadan tulpor ot anjomlari egalari Obid Hoji akamiz otlari bilan, Apachisi Obid Hoji akamizning Apache nomli otlari bilan, Obid Hoji akamizning Apachisi bilan Xandon polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Bek polvon mahkam kelganiga taka almashadi. Kelgandan keyin taka almashadi. Kosmosda Dilg'alibek mahkam bu taka yerda.